misqolcha qilgan saxovatimiz besamar qolmaydi. Alloh taolo 3ta o'rinda ko'rsatadi. O'sha qilgan yaxshiligimizni biz 3 o'rinda ko'ramiz. Birinchisi o'sha zahoti. Alloh taolo uchun biz bir yaxshilikni qildikmi? Bir saxovatni qildikmi? O'sha zahoti Alloh taolo bizga boshqa tarafdan bir yaxshilikni beradi. Yoki ikkinchi o'rni kelayotgan balo, ofat, shikast o'sha qilgan ishimiz bilan, saxovatimiz bilan rad bo'lishi mumkin. Payg'ambar alayhissalom aytadilar: "Vadfa'ul balaa bis-sadaqa." Balolarni sadaqot bilan, ehson bilan, yaxshilik bilan daf qilinglar deyaptilar. Mana qilgan yaxshiligimiz as-sadaqa taruddu 70 baban minas-su. Bitta yaxshilik, bitta ehson 70 ta balo eshigini yopadi. Bizni molimizga, jonimizga, kasb-u korimizga, bola-chaqamizga ko'z tikib turgan balolar bitta ehsonimiz bilan daf bo'lishi mumkin. Yoki uchinchi o'rni Alloh taolo qiyomatda bizga zaxira qilib ko'rsatishi mumkin. Shu dunyoni o'zida ko'rmasak, oxiratda biz inshaalloh buni ko'ramiz. Azizlar, biz nima yaxshilik qilsak, nima saxovatni qilsak o'zimiz uchun. Mayli, bizdan qolgan o'sha narsani kimdir foydasini ko'radi. Kimnidir ishi bitadi, kimnidir ko'ngli shod bo'ladi. Lekin undan-da katta foydani o'zimiz ko'ramiz. Rasul akram sallallohu alayhi va sallamning xonadonlarida bir qo'y so'yildi. Oysha onamiz qo'yni taqsim qildilar, bitta o'ng qo'lini uyga olib qoldilar. Sarvar koinot kelib onamizdan so'radilar: "Ma baqiya minha?" Qo'ydan uyga, ro'zg'orga nima qoldi deb so'radilar. Onamiz aytdilarki, "Bitta qo'li qoldi" dedilar. Shunda Rasul akram alayhissalom, "Qo'lidan boshqa hammasi o'zimizniki bo'libdi-ku" dedilar. Ana. Qolgani demayaptilar. Berib yuborganimiz, tarqatganimiz o'zimizniki bo'libdi-ku deyaptilar. Bizniki u. Kimnidir qo'liga yetib boradi bu saxovat, kimdir naf ko'radi. Lekin asosiy foydani o'zimiz ko'rishligimiz esimizdan chiqmasligi kerak.